Şu birinci kelganimizda 2006 yılda hali joylashgan ulgurmasdan ishga qabul qilindik turk firmaga. Elektromontaj ishga qabul qilindik. Birinchi ishlaganimizdan keyin turkchani ham ancha yaxshi o'rgan oldim. Keyin boshqa turk firmaga meni ofisga qabul qilishdi. Hujjat ishlari bo'yicha kompyuterni bilganim ham yaxshi foyda berdi. 2008 yilda kriz boshlandi. Kriz boshlandi. Oxirigacha bizni ushlab turishga harakat qildi. Qarisa bo'lmadi. U keyin tarqatildi. Ular boshqa Sochi shahriga ketishdi. Ana undan keyin Moskvada охранник bo'lib ishlashga to'g'ri keldi. Mana hozirgacha o'sha охранник bo'lib ishlab yuraman. Keyin tanish bilishlardan shu narsani bildimki, o'sha kinoga ham tushsa bo'lar ekan. Chunki Osiyo insonlar kerak bo'lgan paytda har xil seriallarda, kinolarda kichkina-kichkina bir epizod shunaqa rollar ham o'ynab turaman. Agar bilgan bo'lsangiz, birinchi kanaldan Yasmin degan serial namoyish etishgan. Turklarning hayoti bo'yicha serial, Istanbul dekoratsiyasi, xuddiki bir Istanbulga o'xshatib qo'yishgan. Ana shu serialda men meva sabzavot sotuvchi rolini o'ynadim. Kichkina. O'zbekistonda men universitetda o'qiganimdan keyin notijorat tashkiloti bor. Yoshlar markazi. Ana shu yoshlar markazida loyihalarda qatnashib keldim. Va u loyihalar tugagandan keyin bir Moskvaga bir musofirlikni bir sinab ko'rishni o'zimni deb ko'rdim. Mana yana ikkinchi galdagi krizis yana boshlanganicha bizga o'xshagan musofirlarga juda ham qiyin bo'ldi bu yerda. Mahalliy insonlarga ish topish juda ham qiyinlashib qoldi. Ustiga ustak patentin narxi 4 barobarga yuqorilab ketdi. Oila a'zolarimiz uyda tashab, bu yerda qolib ishlashga umuman ma'no qolgani yo'q. Juda ko'pchilik qaytib ketdi o'zi. Qayerga opa ishing tushmadi desangiz, Kremlga kirmadim. Haligi ish bilan-da endi masalan. Kremlga kirmadim, keyin ana Lubyankaga kirmadim. Boshqa kirmagan joyim qolmadi ish bilan. Kimnidir orqasidan sudga ham kirishga to'g'ri keldi. Kimnidir orqasidan prokuraturaga kirishga to'g'ri keldi. Ana shu kimnidir orqasidan ZAGSga kirishga to'g'ri keldi. Til bilganingiz ham qo'l keladi, haligi til bilgan uchun iltimos qilishadi. Boshqalarga nisbatan juda endi a'lo darajada emas, boshqalarga nisbatan yaxshiroq bilganingiz uchun iltimos qilishadi. Shunaqa joylarga kirib chiqishga to'g'ri keldi-da. Muhojirlikda yo'qotayotgan eng asosiy narsalar yoshlar, misol farzandlarini tashlab yuborib keladi. Farzandlarini eng shirin damlarini topib bo'lmaydigan eng shirin damlarini yo'qotayapti. Uyga boradi, farzand katta bo'lib qolgan. Qaytib u shirin damlarini ko'ra olmaydi. Yana nima narsani yo'qotayapti? Ayniqsa yangi qurilish boshlangan yerlarda xavfsizlik choralari ko'rilmaydi deyarli. Men shunga ko'p guvoh bo'ldim, ko'p eshitdim. Bolalarning shu yuqori qavatlardan yiqilishi, shu oqibatida hali nima deydi? Tan jarohatlari olganini juda ko'p eshitdim. Rusiyada deb gap bor, ptichiy pravah deydi. O'z huquqlarini umuman bilmaydi. Agar hujjatini yo'qotib qo'ygan insonlar albatta konsullik orqali hujjatlarini haligi vaqtinchalik pasportlarini ro'yxatdan o'tkazib ular ketishadi. Lekin uni baxt hodisaga uchragan bunaqa insonlarga bir yordam beradigan biror bir tashkilot mahalla eshitganim yo'q. Bu yerda xudo ko'rsatmasin, mana shu migrantlar, mana shu musofirlar biror bir kasallikka uchrasa umuman anaqa iloji yo'q. Umuman davolanish iloji yo'q. Borsangiz Sirg'ov polis deydi, Sirg'ov polisi bizga bermaydi. Mana patent chiqqandan keyin nima bo'ladi, nima bo'lganini bilganim yo'q-da. Kasal bo'lganda o'zicha davolaydi. Qanaqadir ma'noda, xudo ko'rsatmasin, og'irib qolsa tez yordam chaqiradi. O'sha tez yordam birinchi tez yordam, lekin tez yordam ko'rsatadi. Lekin
boshqa boshqa davolanishga umuman imkon yo'q. Hammasi pullik. Mana misofirchilikda shuncha yildan beri nima qilyapsiz? Nima o'rgandingiz? Vaqtingizni behuda sarflamaslikni odam o'rganar ekan. Va eng asosiysi ilgari men balandparvoz gaplarga o'xshatardim. Lekin hozir bu balandparvoz gap emas umuman. Musofirchilikda oilani qadrini, ota-onani qadrini va vatan qadrini shu musofirchilikda bilinadi. Bekorga aytilmagan ekan, juda ham chuqur ma'nosi bor ekan bu gapni. Ya'ni musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaydi deb bekorga aytmagan ekan. Agar biz masalan ba'zi bir sohada, ba'zi bir shaharlarimiz deyish mumkin, boshqa deyish mumkin, bir 10 yil, 20 yil bulardan orqada bo'lsa, shunday sohalar borki, bular, ya'ni ruslar yoki Rossiya bizdagidan kerak bo'lsa 200 yil, 300 yil orqadagi narsalar bor. Nima bo'lishi mumkin masalan? Ota-onaga hurmat. Ota-onaga hurmat. Kattalarga bo'lgan hurmat tushunchasi bizda ancha yuqori va har qancha maqtansa arziydi to'g'risi. Rosa gap qisqasi bizni vatanimizga yetmaydi. Bu yerda ushlab qolishga tortadigan umuman hech narsa yo'q. To'g'risi gap, O'zbekistonga onam, oila a'zolarim, qo'shnog'aynlar, xullas kalom vatan sog'inchi tortadi va bu yerda qolishga umuman niyatam bo'lganmas. Xudo xohlasa hammamiz ham sog' salomat uyga borish nasib qilsin. Rahmat. Salomat bo'ling opa. Rahmat opa.